Nima degani imkon mumkin emas. Abdullama, Abdulla ukam, ona jonim. 30 yillik Abdulla kim bo'lsam ukam, mumkinmi kirib ketiraymi? Siz hali voqlik kelib qo'yibsiz mana, quyosh ham botmagan hali akajon. Keginim, o'zingdan qolar gap yo'q. Abdulla bo'lganingdan keyin oson emas ekan ukam, mana onalar kutadi, to'yim bor kechqurun ukam. MTV Show dasturining bugungi mehmoni Abdulla Qurbonov. Xush kelibsiz akajon. Xush vaqt bo'ling. Marhamat. Xush vaqt bo'ling. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, Milliy telekanal MTV Show dasturi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, yurtimiz mehmonlari va studiyamiz mehmonlariga alohida salomlar, xush kelibsizlar deb qolamiz. Men birinchi marta bitta so'zda urg'u ikkita harfga tushganini eshitdim hozir Doston akadan. Masalan, studiyamizda deganingizda. Studiyamiz mehmonlariga alohida salomlar da Doston. Rostdan ham alohida. Minnatdorchilik bildirish kerak bularni mana shunchalik kelib muxlislik qilib bizda qo'llab quvvatlab o'tirishganligiga alohida rahmat sizlarga. Qarsanglar bo'lsin. Voy! Bu qarsak o'zingizlarga. Rahmat, xush kelibsizlar. Sizlardan olib sizlarga qaytarib berdilar hozir Doston. Shunaqa. Biz gapni xalqdan olib xalqqa bersak, Dostonaga qarsakni xalqdan olib xalqqa qaytaradi. Men qo'shib beraman deganim yo'q-ku. Xullas gap nima haqida boradi deb so'rayman. Nima haqida boradi? Gap yangi imkoniyat haqida boradi. Qani? Hamma haydovchilik guvohnomasini olganlar yaxshi biladi, imtihon topshirish kerak, to'g'rimi? Nechi martagacha imtihon topshirish mumkin? Eng ko'pi. Bilmayman. Mana siz nechi marta imtihon topshirgansiz? Umrimni oxirigacha. Men bir martada, mana shu kirganman, ochib ketganman. Yo'q, esimda yo'q. Siz bu Doston, diskga kirmagan bo'lsangiz ham kerak, uyga olib kelmaysiz. Yo'q, kirganman, imtihon topshirganman, faqat tepamda. Yo'q, bo'ldi. Ha, bo'ldi. Qarab turishgan, tepangizda qarab turishgan to'g'ri yetsin deb. To'g'ri yechyaptimi yo'qmi deb qarab turadi-ku. To'g'ri, bildim. Xullas, Janubiy Koreyada 65 yoshli bir ayol haydovchilik guvohnomasi olmoqchi bo'pti. Kurslarga borib, hammasini o'rgangandan keyin imtihon topshiribdilar opa. Xullas opa hozir Guinness rekordlar kitobiga kiritilganlar eng ko'p imtihon topshirgan opa sifatida. Yo'q-a. 950 marta topshiribdilar imtihon. Voy, qoyir, gap bo'lishi mumkin emas. Namuncha? 950 marta. Har gal yiqilaverar ekanlarmi? Har gal yiqilaverar ekanlar. Anuli ham berib yubormasa ekanda 950 marta imtihon topshirib, oxiri obtilar guvohnomani. Obtilarmi? Tabriklaymiz, haqiqatan. Tabriklab qo'ysa bo'ladi. Ajoyib. Shunday ekan, hech qachon kech emas, harakat qilavering. Birinchisida bo'lsa, ikkinchisida bo'lsa, uchinchisida, 950-chida. Keling, 950-gacha sanamaymiz deb. Boshda boramiz, ko'rsatuvni bo'ldi. MTV Show boshladik. Mazza qiling, marhamat. Opa. Hozir mana 950 ta urinishda imtihondan o'tib ketdik. Mana 4 ta urinishda yangiliklarni zo'rg'a topib oldim hozir. Kimdir hazirlashib eng pastiga qo'yib qo'ygan yangiliklarni ko'rdingizmi aka? Kulgili emas lekin. Xo'sh. Britaniyalik sayohatchi haqidagi xabardan boshlaymiz. Xo'sh. Britaniyalik sayohatchi aeroportda pul to'lamaslik uchun palto bagaj o'ylab topdi. Palto bagaj? Xo'sh, qanaqa ekan u palto bagaj? 30 yoshli erkak palto bagaj o'ylab topdi. Ushbu maxsus kiyim aeroportda maxsus yuk uchun qo'shimcha pul to'lamasdan uni samolyot ichiga olib kirishga imkon yaratadi. Sayohatchi pul iqtisod qilish maqsadida qalin matodan qilingan paltoning ichki qismiga bir nechta ulkan ichki cho'ntaklar tiktirgan. Xo'sh. Xo'sh, nimasi tushunarsiz? Hamma narsani o'shanga tiqib, keyin kerak bo'ladi deb o'tib ketasiz, bo'ldi. Endi hamma narsani, nimani narsani tiqish mumkin masalan? Ushbu cho'ntaklarda har xil kiyimlar, noutbuk, sochiq va boshqa odatiy yuklar bemalol sig'adi.
Ushbu g'alati paltoni kiyib olgan erkakni aeroportda avval to'xtatishadi. Lekin yuk olib o'tish qoidalariga zid bo'lgan holatni aniqlashmagach, zidmas qoidaga qo'yib yuborishga majbur bo'lishadi va erkak yuk uchun qo'shimcha haq to'lamasdan bemalol paltoda o'tib ketadi. Endi palto biroz og'irroq, iloji yo'q. Chidash kerak bo'ladi lekin. Odamlar nimalarni o'ylab topishmaydi-a? Nursakar. Zo'r-ku. Zo'r. Kiyib olasiz mana siz Singapurga ham haqiqatda uchmoqchi bo'lsangiz, bu yerga qazilarni solasiz. Nimagadir hamma O'zbekistondan boshqa davlatga boradiganlar qazo oladi o'z bilan. Qazo olmasa bo'lmaydi, chunki u davlatlarda qazi yo'q. Bir xil ovqatlari g'alati tuyilsa, masalan uchun bir parrayni kesib non ustiga o'zimiz o'zbekning patrini ustiga shunda kesib turib qo'yib, da yeyarsiz og'zingizga maza kiradi, shuning uchun olinadi. Shuning uchun cho'ntakka. U albatta u qorinni to'yg'izish uchun bir 10 ta qazo olinmaydi, bitta dona qazo olinadi. Shunaqa niyat bilan olinadi, lekin borgandan keyin albatta qorin to'yg'izish uchun yeyiladi. Ayniqsa Xitoyga borgan bo'lsangiz. To'ppa to'g'ri. Ovqatlari sal maza. Zo'r. Maza. Keling ularni ham xafa qilmaylik, ovqatlari maza. Maza. Ayniqsa uyg'urcha lag'mon. Xullas, agar O'zbekistonda o'shunaqa palto qilinganda, unga kapyushon ham tikishga to'g'ri kelardi. Nimaga? Chunki qovunni qayerga solasiz? Cho'ntakka turmaydi. To'g'ri. Xullas, shunaqa palto ixtiro qilinibdi, agar kimda-kim sotib olmoqchi bo'lsa, uyda o'zingiz tikib olsangiz ham bo'ladi, shartnoma sotib olish. Angliyalik hakam futbolchilardan tosh, qaychi, qog'oz o'ynashlarini so'ragani uchun jazoga tortildi. Dondonziki o'yna. Voy, toy nima o'zbekchasi nima bo'ladi? Tosh, qaychi, qog'oz. Ha, tosh, qaychi, qog'oz. Yaxshi. Demak, hakam futbolchilardan tosh, qaychi, qog'oz o'ynashni nima uchun so'ragani haqida o'qib beramiz. Angliya ayollar Superligasi, mana hamma mana shunday xabarlar ayollar Superligasidan keladi bizga, ko'rdingizmi? Tinchgina tanga tashab yuruvdik, menga balo bo'lmadi. Angliya ayollar Superligasi hakami David McNamara. David McNamara Manchester City va Reading jamoalari sardorlaridan o'yin boshida tosh qaychi qog'oz o'ynashlarini so'ragani uchun 3 haftaga diskvalifikatsiya qilindi. Nima uchun? Nima qildi endi o'ynasa o'shani? Kim boshda tanga tashashadi-ku? Kim boshlashini aniqlash uchun. Endi tanga tashamabdilar-da, aka yangilik kiritmoqchi bo'libdilar futbolga. Kelinglar dondonzikka o'ynaymiz debdilar. Shuning uchun nima farqi bor? Nima farqi bor? Baribir yutqazadigan bo'lsa-da, ha? Shuni aytamanda. Endi shunaqa bo'pti-da. Gap shundaki, hakam uchrashuv oldidan qura tangasini unutib qoldirgan. O'zi kerak bo'ladigan 3 ta narsasi bor hakamga. 2 ta kartochka, 1 ta tanga. Shuni ham bittasini esdan chiqarib qo'ysa. Qanaqa qilib 3 ta narsani bittasini esdan chiqarib qoldirish mumkin? Ammo McNamara kiyinish xonasiga qaytib borishni istamagan, ya'ni kiyinish xonasida bor ekan tangasini. Va futbolchilardan tosh qaychi qog'oz o'ynashlarini so'ragan. Angliya futbol assotsiatsiyasi hakamning topqirligiga ortiqcha e'tibor qaratmadi va uni 17-dekabrga qadar futboldan chetlashtirdi. Qarsak do'stlar. Nimaga? Nimaga qarsak? Bejarani futboldan chetlashtirdi. Endi u ham bir dam olsin-da endi. U mazza qilib dam olar ekan, biz ham ozginagina dam olsak bo'ladi. Albatta dam olamiz. Bizda qisqa tanaffus va tarqalmay turaylik, endi davom etamiz. Chet. Yil. Dostonaga 30 yil siz uchun katta muddatmi, kichkina muddatmi? Albatta katta muddat. Bugungi mehmonimiz aynan 30 yil tinimsiz mehnat qilib ijod qilgan san'atkor va bu yil ijodlarining 30 yillik yubileyini nishonlash arafasida turibdi. O'zbek estradasining eng asosiy Abdullasi. MG Show dasturining bugungi mehmoni xonanda Abdulla Qurbonov, marhamat kutib oling. Marhamat. Abdullaga avvalambor xush kelibsiz dasturimizga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Mirshakar, xush vaqt bo'ling. Hammangizga assalomu alaykum deyishga ijozat berasizlar. Assalomu alaykum hurmatli muxlislar, sog' bo'linglar.
Yubiley muborak bo'lsin. Mana bu olqishlar sizga. Rahmat, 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 rahmat. Haqiqatan 30 yil bu juda ham katta muddat. Albatta, endi ijodkorimiz bizni shu 30 yilgacha shu ijod qilib kelayotganimizning sababchisi avvalambor shu muxlislarimizda, shu muxlislarimiz bizni qo'llab-quvvatlab turishibdi. Ijodimiz muxlislarimizga maqbul, xalqimizga maqbul. Mana 30 yilni nishonlash arafasidamiz, xudo xolisi. Xudo xolisi. Mana 30 yillik yubileyingiz deb ataylab sizni birinchi qo'shiqlaringizdan boshlab tinglab kelayotgan 17 yoshli muxlislaringiz yig'ganmiz. Mana hammalar yig'ilib turishibdi. Ular upay tug'ilishmagan edi-ku. Aka, u yoqdan ham eshitishgan bo'lishi. Yo'q, yo'q. Xo'sh, rejalar qanaqa, nima qanaqa bir nishonlaymiz? Choyxona qilasizmi, konsert qilasizmi? Choyxona konsertdan keyin bo'ladi. Konsertdan keyin bo'ladi. Avval konsert. Avval konsert, xudo xolasa, shuni mana arafasida turibmiz, shuni harakatidamiz. Shu yanvar oyiga, shu 2019 yiliga shu chiroyli qilib yurtimiz oldida, xalqimiz oldida bir ya'ni aytadiku, ekzamin deydi. Hisobot konserti, hisobot. Hisobot berish niyatidamiz. Shu 100 dan ortiq qo'shiqlarimiz bor, shularning ichidan saralab, muxlislarimiz talablariga binoan qilib, chiroyli qilib shu nima deydan, kamtarona qilib o'tkazish niyatimiz bor, xudo xolasa. Yana hali 30 yillik bo'lsa, yana niyatlarimiz bor, shu 60 yilliklarni ham nishonlash nasib etsin. Albatta, iloyi. 60 yillik. O'shanda keyin siz o'tirmay bo'ldi, bizga aytib bering. 600 dan ortiq qo'shiqlarimiz bor, shundan saralab. Xudo xolasa. Albatta, yana 30 yilda bo'lib qolishi mumkin-ku endi. Bo'ladi, albatta. Konsert anchadan beri konsert bermagan edingiz? 2008 yili bergan. 10 yil bo'ldi. Ha, 10 yil bo'ldi shunga ham. Endi hamma narsa vaqt soati bilan degandek. Qolamiz albatta, konsertingizni yuqori darajada o'tishiga bizdan nima xizmat bo'lsa bemalol, biz ham borib mazza qilib qo'shiqlaringizni tinglab kelamiz konsertda. Xudo xolasa yonimizda bo'lasizlar. Xudo xolasa mana Doston aka bilan ikkalamiz borib, 50 ta muxlisimiz biz bilan bor, birgalikda boramiz. Xudo xolasa. Lekin sizlarga joy yetmay qolmadi deyish yo'q ekan. Yo'q, xudo xolasa albatta sizlarni o'zingizdan o'rningizlar bor. Endi bu 30 yillik bo'lgani uchun shu 30 yil ichida orttirgan do'stlarim, 30 yil ichida orttirgan qadrdonlarimni yig'ish niyatimiz bor, xudo xohlasa. Stadionda qilyapsizmi konsertni? Xalqlar do'stligi saroyi. Hozir Xalqlar do'stligi saroyiga yana qaytdi. Xalqlar do'stligi saroyi, demak konsert bilan nishonlaysiz. Hozir o'qib chiqsam, rostdan ham bitta narsa meni hayron qoldirdi. Sizda umuman duet yo'q ekan ayol xonandalar bilan. Konsertda bo'ladimi? Yoki yana aytmaysizmi? Shuni rejalashtiryapmiz. Shu konsertimizga shu bitta qo'shig'imizni niyat qilganmiz. Shu duet qilib ijro etishi. Endi shunga hozir o'zimga mos keladigan, shu xalqimiz mehrini qozongan san'atkorlarimizdan sekin saralayapmiz. Qani qaysi birlari bilan ani aytadiku, endi bu qo'shiq aytgandan keyin uni me'yoriga yetkazib, uni chiroyli qilib ijro etilish kerak. Shuni xudo xohlasa, bir yaxshi ijrochi xonandamizani, hofizamizani fikrlab bo'yapti endi, lekin bitta joy, bitta to'xtalga to'xtalmadik hali. Nasib, lekin shu aytganingizdek juda ham qiyin bo'ladi sizga. Chunki iste'dodli xonandalarimiz juda ham ko'p. Qaysi birini tanlash juda ham qiyin bo'ladi sizga hali. Abdulla aka, mana oz fursat qoldi. Mana bir oydan keyin 2018-yil ham o'z nihoyasiga yetadi. 2018-yilda nimalarga ulgurdingiz-u, nimalarga ulgura olmadingiz? Endi bu yilga qaraydigan bo'lsak, shu bu yili 2018-yili biz qo'shiqlarimizni yozardik, kliplar olmasdik, kamdan kam klip olardik. To'g'ri, juda ham ko'p yaxshi qo'shiqlaringizga kliplar olmagansiz. Endi Dostonjon, o'zingiz ijodkorsiz-u, endi klip olish ham oson emas. Oson emas albatta. Endi xudoga shukr, keyin yana bitta xorazmcha qo'shig'imizga klip oldik. Bu ham xorazmlik muxlislarimiz talabidan kelib chiqqan holda. Endi Xorazmga boruvdik, shunaqa yetishdi. Aka, Lazgin aytib bering, Lazgin aytib bering deyishdi. Man Lazgin emas, shu shaxsan xorazmlik muxlislarim uchun bitta xorazmcha qo'shiq yozaman. Shu meni o'zimni ijod mahsulimdan bo'ladi. Abdulla Qurbonov o'zini lazgisi bo'ladi. Jonlimi deb, endi Xorazmga borsangiz, aka jonlimi, dim jonlimi deb ana qilishganiga shu jonlimi degan so'zligi juda quloqimizga endi ko'p o'rnashib qolgani uchun shu Xorazmcha jonlimi degan qo'shiqqa klip oldik. Endi 4 ta 5 ta qo'shiqni
Şu halka takdim kılaldık Kudaga şükür. Kegin en gene bitti savaldan sal kep çıkan kaldı ben orası ki koşmak için ben. Şimdi biz farzantımız hamamız. Farzantlarını şimdi niyeti buladı, arzusu buladı. Şu 2018 yılımanı dünyada hiç esimden çıkmıyordu. Bütün umur kalbimdeki şu niyetim idi. Şu ata anamı Beytullah'a abarsam, Kabetullah'a abarsam diyen idi. Niyetimge yettim şu 2018 yılı. Gelin ayızı, atamlarına, anamlarına abarıp. Şu Kabetullah'a abarıp diyenim. En katta baktım, en katta bana arzuyum. Topu doğru aytasız. Hemme kigen işler izlerim bu yıl. O şey ata ananı, o şeyi cümletkeniz. En zor işler izlerim biri boktu. Dost degan bir yaxshi qo'shiq kuyladingiz. Unga ham klip oldingiz. Lekin efirlarda ko'rmadik. Faqat YouTube orqali ko'rdik. Nima uchun shu qo'shiqlarni televizor orqali xalqimizga namoyish etish xohlamaysizmi o'zingiz? Yo'q, o'zingiz bergis kelmaydimi? Nimaga bermadingiz shuni? Endi uni klipini oldik. Yana shunga qarangdi. O'zingiz shu mavzuni ko'tardingiz. Dost haqida qo'shiqlar ko'p, lekin bu qo'shiq, bu qo'shiqning matni 2012 yili biz ijod qilayotgan paytimizda Ozodbek Nazarbekov akamizni studiyalarida men bilan bitta Sharofiddin aka degan shoirimiz borlar, Muhammad Yusufni eng yaqin shogirdlari bo'lganlar ular. Ular menga shunaqa bir savoldan kelib chiqib, bitta qo'limga bitta varroqda olib chiqib berdilar. Muhammad Yusuf shoirimizni eng oxirgi qo'l yozmalaridan bittasi shu Do'st. Do'st asqatar bosh bukilsa kulfatlardan kulfatlarni topar odam ulfatlardan sen do'st qidir ulfatga ko'p ishonmagin saqlan o'zi shayton sifat odamlardan jonga aro kiruvchi do'st qadriga yet bir do'st alo ming xazina ziynatlardan shu qo'shiq zo'r gap bo'ldiraman. Hozir she'r qilib o'qib bera olmadim, men ijro qilib bera qoldim. Buni klipini oldik. Keyin endi mavzuni ko'targaningizdan keyin ochmasam bo'lmaydi. Dardingiz chiqmaydi. Bo'lmaydi albatta. Qo'shiq rostdan ham etga olib borsak, to'g'ri kelmaydi, betga olib borsak. So'zlari mamlaqa ekan, bu qanaqa so'zlar ekan? Oxiri men yana bir bor fursatdan foydalanib milliy kanaliga tashakkur etaman. Nimagaki oldingi yili 2017 yili haqiqatan ham mavzu juda ham bir temani juda ham bir mavzuni boshqacha qilib qo'yganmiz. Klipga yoshlik, o'sha o'tmish xotiralarni eslatganmiz. Yetta yoshligimizdan chilla o'ynab yurgan paytlarimiz, keyin ko'cha degani bezori bolalarni hayotini, keyin anu ulfatlan do'stlarning ichida bir pasta anu g'alamiz niyatli bor odamlar bo'ladi-ku hayot. Bo'ladi, hayot. Shu narsalarni olib chiqqan edik. Shu milliy kanalda o'zligi hammaligi meni chaqirib rahmat rahbarlarimizga, shu rejissyorlarimizga. Shu qo'shiq haqiqatan 2017 yili 9 may kuni xotira va qadrlash kuni efirga uzatildi. Yaxshi qo'shiq bo'lgandan keyin qo'shiq yaxshi yaralgan, so'zlar juda ham olib tashlaydigan so'z yo'q deydi. Endi mana bu kubletni olib tashlasak qo'shiqda ma'no yo'qoladi. Ma'no yo'qoladi, to'ppa-to'g'ri. Mayli nima bo'lsa bo'ldi, lekin yaxshi narsa, yaxshi mehnat hech qachon chetda qolib ketmas ekan. To'g'ri. Mana muxlislarimiz o'zlari baho berib, bunga 10 baho deyishdi, 100 baho deyishdi, 1000 baho deyishdi. Menga eng katta bir baxt bu tashakkur. Bizga shu muxlislarimiz bizga ofarin deyishganining o'zi bizga bir katta yutuq bu. Haqiqatan do'st qo'shig'im, aldab nima qilasan, Rano? Bu qo'shiqlar uchrashmadik. Sen bilan men bor joyda arazlardan ne foyda? Hech bo'lmasam bir oyda bir bor uchrashmadik degan qo'shiqni ham klipini oldik. 4 klipga o'zingiz bilasiz Dostonjon, oson emas. Gapimizni qaramat Abdulla aka. Oson emaslikka oson emas-ku, lekin mana bitta qo'shiq bilan sizga 1000 baho berishibdi, demak bu yog'i ham oson bo'lib ketadi. Xudo xolisi. Xudo xolisi, bu yog'i sizga ham 1000 baho berishini bersin. Barakasini. Barakasini bersin. 1000 baho bilan klip olish qiyin emas. Demak 30 yil ijodingizga 30 yil bo'lgan bo'lsa,
o'zbek estradasi, zamonaviy o'zbek estradasi paydo bo'lishidan boshlab hozirgi kunigacha siz san'atdasiz. Hozirgi kunda sizni eng hayron qoldiradigan jihatlar estradada 3-tasi. Bittasi men uyalmasdan bemalol gapiraman. Bu sahna, bu duo ketgan sahna, xalqqa olqishini oladigan sahna. Bir xil joylarda g'ashim kelmaydi bunga men rostakasim, rostdan ham shunaqa ashula etishi bilmaydigan, qo'shiq etishi bilmaydigan san'atkorlarni ko'rsam jahlim chiqadigan bo'ldi. Endi yil xizmatiga borgandan keyin ashula etishi bilmasa ham hozir ana ikkita qiz, ikkita bola mavzu bo'ldi-ku hozir bir moda deymiz, zamon talabi, lekin zamon talabi bo'lgandan keyin shunga loyiq bo'lish kerak, shunga tayyor bo'lish kerak. Ashula etishi bilmasa ham unga chiroyli kiyim kiygizib qo'yib, chiroq ochib qoladigan san'atkorlar. Chiroq sahnaga chiqarib qo'yib, hammani ko'zini o'ynatib, mana bizning o'zbek mentalitetimizga, bizning milliyligimizga to'g'ri kelmaydigan ishlar ham bordi, to'g'ri? Zamon senga boqmasa, sen zamonga boq deyilgan. Shu birinchi masala shu. Ikkinchi masala kliplarga keladigan bo'lsak, to'g'risini aytaman. O'zim bir xil payt oilam bilan, bolalarim bilan o'tirib shu nonushta qiladi yoki dasturxon atrofida o'tirsak, kanallarda ketayotgan kliplarni ko'rib, undan tashqari shu ko'cha kuylarda ham gapirishadi-da menga. Bu nima bu klip, bu qanaqa qo'shiq bu, tushun bo'lmayapti so'ziga, yo'q bu musiqasiga. Keyin shu butun dunyo biladi mana hozirgi kunda mana maqomlarimizda qarang o'zini o'rni bor. Estradamizda o'zini o'rni bor. Folklor o'zini o'rni bor. Endi qo'shiqchilar ko'p, qonandalarimiz show biznes degan narsaga rioya qilib qolishyapti. Bu show biznes emas. Ko'proq biznes bo'lib ketyapti show deb ko'ra. Bu ijodkor ijod qilsa, agar astoydil mehr bilan ijod qilsa, chin dildan, sidqi dildan yondoshib qarasa agar san'atni. San'atni u agar hamma narsani ham pul hal qilib bo'lmaydi-ku. Menda mendan bir xillar so'raydigan bo'lib qoldi. Mani bitta jiyanim bor, mani bitta ukam bor, ovozi bor. Shunga qancha pul ketarkin mashhur bo'lish uchun? Ipodromda jinsi sotadi, puli problema emas. Bu san'atni bu sotib oladigan narsa emas. U agar ilohiy, u agar Alloh yuqtirmasa, agar bu san'ati dardi bo'lib, chin dildan agar ijrochi bo'ladigan bo'lsa, meni qo'llab-quvvatlashim shart emas. O'zi qo'llab-quvvatlab qo'yadiki, o'zi bilmagan holda mashhur bo'lib ketadi. To'ylarga borasiz, ehtirom baribir ustozlarga bo'lgan ehtirom, hurmat deydi. To'yga borsangiz, o'zi rostdan hamda endi o'sha ustol san'atkorlarga qilingan, lekin shu kelinganda kelib bir peli choy berib, keyin sahnaga chaqiriladi. To'yga borsangiz, sozandadan tortib xonandagacha shu telefoniga qarab o'tiraveradi, mashnaq qilib. Ey baraka topgur, odam keldi. Oting qatori, oning qatori. Men keldim, man Abdullaman. Men Abdullaman, ey baraka topgur. Xonandaman, xonanda dedi. Shu telefon dedi. Bu xuddi to'g'ri tushuninglar, yana ko'nglingizga olib qolmanglar. Otasi bilan onasi bilan ham munchalik gaplashmasa kerak edi bo'ylaymanda. Shu telefon bilan gaplashganchalik, telefonga berilgan mehr qaniydi boshqa bir narsaga berilsa. Bir masala kelib qoldi. Otangga tik boqma, iymoning saqla, farzandsan sen doim burchingni oqla. Haqiqatan endi har bir inson kim bo'lishimizdan qat'iy nazar, qanaqa kasbda bo'lishimizdan qat'iy nazar, ota-onaga ehtirom, ota-ona rozi. Yaratgan rozi, o'shaning uchun ehtirom. Ota-onalarimiz baxtimizga omon bo'linglar, borlaringlar umrlari uzoq bo'lsin. Borlaringlar uzoq bo'lsin. Abdulla aka, 30 yil kichkina muddat emas. Va'da berdingiz, konsert qilib nishonlaymiz, undan keyin choyxona ham qilamiz, undan keyin yana nishonlayveramiz 1 yil davomida deb kutamiz hammasini. Va sizga tayyorlab qo'ygan savollarimiz juda ham ko'p edi. Lekin vaqtimiz juda ham oz bo'lganiga biz maxsus sahifa tashkil qilib qo'yganmiz ko'rsatuvimizda, bu qizil stul deb nomlangan sahifa. 1 daqiqa ichida men sizga maksimal darajada ko'proq savol berishga harakat qilaman. Siz maksimal darajada tezroq javob berishga harakat qilasiz. Faqat ha yoki yo'q deb javob berasiz, bo'ldi. Savollaringiz. Ha yoki yo'q deb javob berasiz. Xo'p bo'ladi. Harakat qilib ko'ramiz. Harakat qilib ko'ramiz. Demak, MTV Show dasturida Qizil Stul Abdulla Qurbonov bilan marhamat.
Abdulla Qurbonov bilan intervyu show dasturida Abdulla aka men sizga hozir imkon qadar ko'proq savol beraman. Siz ha yoki yo'q deb javob berishingiz kerak bo'ladi. Faqat to'g'risini aytishingizni iltimos qilamiz. Aldash yo'q. Kelishdiga? Ha, degilar kelmayapti shunchaki deb qo'ydim. Xo'p, kelishdik. Demak, savollarni boshlashdan oldin o'zingiz haqingizda 3 ta yaxshi tomoningizni, 3 ta salbiy tomoningizni sanab berishingiz kerak bo'ladi. Xohlaganingizdan boshlang. Xohlasangiz salbiy tomondan, xohlasangiz ijobiy tomoningizdan. 3 ta. Haqiqat parvarman. 1. Ya bu salbiy tomon. Ha, xo'p, mayli, demak haqiqat parvar. Yomon tarafizmi bu? Aha. Haqiqat parvarman. Yana haqiqatni gapirganlar ko'pchilikka yoqmaydi, o'shanga. Xo'sh, to'g'ri gap tiqinga yoqmaydi. Ha. Kim? Sal to'polon chiroqman. To'polon 2. Itpitki chaqirilganda sal kechiroq bo'lib qolishim. Ana. Ana. Lekin kechiroq bo'lsa ham borasiz. Boraman, albatta. Agar hamma tarqalib ketgan bo'lsa ham bu siz aybingiz. Siz keldingiz. To'yga kechga qolib borsam, keling kuyovni chaqirib, boshqatdan chaqirib bo'lsa ham bo'lmaydi, so'rayman. Demak, endi 3 ta yaxshi tomoningiz. 3 ta yaxshi tomonim. Duo talabidaman. Har doim shu duo bilan el ko'karadi, yomg'ir bilan yer ko'karadi deganda shu duo olib yuramiz. Ikkinchisi. Yaxshi kiyinishlarni yaxshi ko'rib, xarajatni yaxshi ko'raman. Oho, uchinchisi. Uchinchisi. Bozor o'chal qilishlarni yaxshi ko'raman. Bu ham yaxshi tomonmi? Bo'ldi, kelishdik, bu ham yaxshi tomon. Demak, Abdulla aka, boshladik, vaqt ketdi, men savollar berishni boshlayman. Ko'z tegmasin deb ko'zmunchoq taqqanmisiz? Yo'q. Turmush o'rtog'ingiz telefoningizdagi parolni biladilarmi? Yo'q. Nimaga, bekitadigan narsangiz bormi? O'zi menda hech qachon unaqa. Ha yoki yo'q? Yo'q. Yo'q. Tirnog'ingizni tishlaydigan odatingiz bormi? Yo'q. Xizmatlaringiz ko'payib qolsa, tfu-tfu ko'z tegmasin deb qo'yasizmi? Ha. Ko'z tegmasin. Irimlarga ishonasizmi? Yo'q. Nimaga bo'lmasa tfu-tfu deb qo'yasiz? Boshqa xonandaning qo'shig'ini qayta kuylab, keyin o'zimniki deganmisiz? Yo'q. To'ylarda navbat talashganmisiz? Ha. Bolaligingizda laqabingiz bo'lganmi? Bo'lgan. Kimningdir ovozini o'xshatib olishingizdan foydalanganmisiz? Yo'q. Choyxonada og'aynlar bilan o'tirganingizda to'y chiqib qolsa ketib yorganmisiz? Ha. Pultirganda maktabda bo'ri yeydigan odatingiz bo'lganmi? Yo'q. Bolaligingizda ota-onangizga bildirmasdan qora saqich chaynaganmisiz? Ha. Sichqonni ko'rib qolsangiz, bu ayda baqirasizmi? Yo'q. Kimnidir telefonida ish qilib tarqalib ketmasin degan rasmlaringiz bormi? Yo'q. Maktabda o'qituvchingiz qo'ygan bahoni o'chirib, yaxshirog'iga to'g'rilaganmisiz? Ha. Aytgan joyga kech qolsangiz, yo'l tirband degan deb bahona qilasizmi? Ha. Xo'sh. Qiziqchilarning konsertini ko'rib, mazza qilib kulib, oxirida uyatsiz ekan, bachkina ekan deb chiqib ketadigan odatingiz bormi? Bor. Bor. Rahmat sizga. Rahmat sizga, Abdulla aka. Katta rahmat. Yubiley yana bir bor muborak bo'lsin. Aziz teletomoshabinlar, MJ Show dasturining bugungi mehmoni Abdulla Qurbonov bo'ldilar va dasturimizga ular ijrodagi ajoyib tarona yakun yasaydi. Aziz yurtdoshlar, biz esa sizlar bilan xayrlashamiz. Keyingi ko'rsatuvlarga esa o'zingiz ixtiyor. Oynaydi shamolda o'xshashing topmadim
jamolda qalbing qalbimdan iroqda shunda jonim qiynoqda qalbing qalbimdan iroqda shunda jonim qiynoqda eng go'zal so'zlar asal sensiz men kavlab sen qoshlar kamon baxtimga bo'l omon bilsang hijron yo'limdan yomon uzatsam qo'lingga qo'limni Nechun kechding axtingdan Uzatsam qo'lingga qo'limni Nechun kechding axtingdan Tanho sevsam o'zingni Juda qilding baxtimdan Yolg'iz sevsam o'zingni Juda qilding baxtimdan Güzel sözlerin asal sensiz menga o'lmabsan Qoshlar kamon baxtimga bo'l omon bilsang hijron o'limdan yomon Ey güzel sözlerin asal sensiz menga o'lmabsan Qoshlar kamon baxtimga bo'l omon Hijram olumdan yaman Bilsen hijram olumdan yaman